Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi kotyolarimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Quyidagi ko'rinishdagi kotyolarimiz o'z chilangari jamoasi tarafdan yangilik sifatida yasalmoqda. Ya'ni bu kotyolarimiz bosim ostida ishlaydigan sistemalarga ko'proq moslashtirilgan holatda talabga binoan yasalmoqda. Bizga ma'lumki, yopiq tizimda bosim ostida ishlaydigan sistema bosim esa kotyolni shishirish holatlari bo'lyapti yoki bo'lsa yorib yuborish holatlari ham uchrab turadi. Shu sababdan bosimga bardoshli kotyol yaratish maqsadida hammamizga ma'lumki, yumaloq, ya'ni dumaloq formadagi kotyollarimiz bosimga ancha chidamli bo'ladi. Shu sabab ayni ko'rinishdagi kotyollarimizni demak ustalarimizga, xaridorlarimizga bosimga qarshi kurash sifatida taqdim etamiz. Mana ko'rib turibsiz, quyidagi ko'rinishdagi kotyollarimiz ichki qismi va ustki qismi yasalgan kotyollar lazerda kesirildi. Valsovkada qayrilgan hammasi. Demak, teplobelniklarimiz 25 mm diametrdagi teplobelniklar qo'llanadi. Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan 5 xil turbalar bo'ladi. Turbalar sifati ancha yaxshi hisoblanadi. Shovsiz turbalar, devorlar qalinligi 208 mm qalinlikdagi listlardan va turbalarning qalinligi ham 208 mm qalinlikdagi teplobelniklardan iborat holatda kotyollarimiz yasab olinmoqda. Kotyollarimizni bitta yonida shov bo'ladi, tashqi korpusda ham bitta shov bo'ladi. Shu bois dumaloq formasi bo'lganligi sabab bosimga ancha chidamli bo'ladi. Xo'p, kotyollar quvvati haqida gap bo'lsam, kichkina kotyolimiz 50 kvadratdan 100 kvadratgacha bo'lgan hududni isitish uchun beriladi. Keyingisi 100 dan 150 gacha, undan keyingisi 150 dan 200 metr kvadrat joygacha, eng kattasi 200 dan 250 metr kvadratgacha bo'lgan hududni isitish uchun kotyol sifatida foydalansa bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, teplobelniklarimizni kotyollarimizga demak ravno joylashtirish uchun quyidagi ko'rinishda lazerda biroz chizma qilishga to'g'ri keldi. Bir oz ishladik buni ustida, bittadan tushmaydi albatta, ko'rib turibsiz. Bir qancha kun chizma ustida mehnat qilgan holatda aniqlikda turbalarimizni o'z joyiga tushishini ta'minlay olish darajasida aniqlikka erishdik. Hurmatli kuzatuvchilar, endigi navbat kotyollarimizga turbalarimizni qo'yib, teplobelniklarimizni qo'yib, ustki korpusini yig'ishdan iborat. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi kotyollarimiz quyidagi ko'rinishda tayyor bo'ldi. Xo'p, kotyollarimizga ishlatgan mahsulotlarimiz 208 mm qalinlikdagi listdan yasaldi. Hammasi, ichki va ustki qismlari ham. Teplobelniklari 25 mm diametrdagi turbalar. Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan turbalar. 208 mm qalinlikdagi 5 shovli turbalar ishlatildi. Xo'p, kotyollarimiz asosan yopiq tizim uchun yasaldi. Demak, bu faqat yopiq tizimda ishlaydi degani emas. Bemalol ochiq tizimda ham ishlatsa bo'ladi. Dumaloq formada bo'lganligi sababli demak bosimga chidamkorligi yaxshiroq. Shu sabab yopiq tizimda ham ishlatish imkoniyati to'rtburchak shakldagi kotyollarimizga nisbatan yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, kichkina kotyolimiz 50 metr kvadrat joyni isitishga mo'ljallandi. Keyingisi 100, undan keyingisi 150, kattasi 200 metr kvadrat joyni isitishga mo'ljallandi. Agar ochiq tizimda qo'yadigan bo'lsak, kichkinamizni 100 ga bersak bo'ladi. 150, 200, 250 metr kvadrat joyni isita olish quvvatiga ega bo'ldi quyidagi ko'rinishdagi kotyollarimiz. Xo'p, kotyollarimizni ovoz qismiga biroz o'zgartirish kiritdik. Oldin polkaga olardik. Mana bunday ko'rinishda ichiladigan, kiyiladigan holatda bo'ldi. Mana ko'rib turibsiz, lazerda o'lchamlar olingan va moslashtirib kesib olindi. Hammasida bir xil eshik quyidagi ko'rinishda yasab olindi. O'lchamlari ham bir xil. Kotyol o'lchamlari ichki halqamiz, ya'ni ichki aylanasi 250 mm kenglikka ega. Ustki halqamiz 300 mm kenglikka ega. Ya'ni santimetrda aytadigan bo'lsak, 250 santimetr ichki korpus, tashqi korpus esa 300, ya'ni 30 santimetr kenglikka ega. Ustki va tashqi qopqonlari biroz diametri kattaroq yasaldi. Sababi ko'rib turganlaringizdek yotiq holatda mana ko'rinib turibdi. Biroz katta bo'lganligi hisobiga mana bunday yotiq holatda svarka qilish imkoniyati
mavjud qilindi. Bu yerda ham xuddi shunday holatda svarkalangan, mana ko'rib turibsiz. Yotiq holatda svarka bo'ldi. Bu svarka ham ancha kotelga mustahkamlik qo'shadi. Hurmatli sotuvchilar, quyidagi ko'rinishda kotellarimiz, demak, yopiq tizim uchun maxsus yasab berildi. Santexnika borasida ish olib borayotgan ustalarimizga mos keladi. Mana oldindan 32 mm o'lchamdagi rezbalar qo'ydik, bachonoklar. Shu bilan bir qatorda aytaylik, orqasida ham hali qo'yib chiqamiz. Bu yuqorisidan qo'yganimiz sababi hammasini tashqi shoflarimizda tekshirib olish maqsadida. Demak, padachalar qo'yib olamiz kotellarimizga. O'lchamlari haqida ma'lumot bersak, demak, kotel o'lchamlari kichkina kotelimiz o'lchami yerdan balandligi 35 sm, kotelning o'zini balandligi 30 sm. Keyin kotelimiz yerdan balandligi 45 sm, kotelning o'zini balandligi 40 sm. Demak, keyingisi yerdan balandligi 54 sm, kotelning o'zini balandligi demak 49,5 sm. Katta kotelimiz o'lchami yerdan balandligi 63 sm. O'zini balandligi 58 sm balandlikka ega. Dimoxod mo'l sifatda barchasiga 89 diametrdagi truba qo'yildi. Ko'rasiz, bir xil diametrdagi turbalar qo'yilgan. Bachonok 32 mm diametrdagi bachonok qo'yildi. Xo'p, og'iz qismi haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, kotelimiz og'iz qismi, og'iz kengligi 20 sm, balandligi demak 12 sm balandlikka. İçki çukurligi katolunu 28 sm çukurligi ege. Barçası da bir xil ölçem. Aytotgandik, aylana kısmı hamasi da bir xil ölçemde olingan, fakat boyiga fark qiladi. Shu ko'rinishda katollarımız tayyor bo'ldi. Shu bilan bu katollarımız haqidagi ma'lumotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda o'sha shuncha omon bo'ling.